Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Esselatu vesselamu ala şerefil mursalin Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in Amma ba'tes selamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu Tezkiyettin nefs sırsıla derslerimizden Nefsini paklaştık sırsıla derslerden Eş, diş manzaralarını subat kuruyorken edik İnsanlığı nefse yükselgeni sarı Tabiat planı ortasıda uygunluğu payda bulalım hanzala roziyallohu anhu kunlarni birida kelib aytdiki yo rasululloh sizni suhbatingizda sizni huzuringizda bo'lganimizda o'zgacha bir holatda bo'lamiz oldingizdan ketganimizdan keyin esa boshqacha holatda bo'lib qolamiz bo'ladiku ilm majlisiga kelasan boshqa dunyoga kirib qolasan g'am tashvishlar siqilishlar dunyodagi sizni chalg'itayotgan qalbingizni band qilayotgan hamma narsalar esdan chiqadi ala tatma'innul qulub deydi Alloh taolo quronda ogoh bo'linglar qalblar ollohni zikri bilan orom oladi siz bilan bizni yaratgan parvardigorimiz bizni nafsimiz bizni qalbimiz bizni jonimiz nima bilan orom olishligini aytayapti. odamlar mana shu jonini nafsini qalbini orom olishligi uchun rohatlanishligi uchun har xil ishlarga o'zini urib ko'radi kimdir yeydi yesa mazza qiladi nazarida kimdir uxlaydi kimdir muzika eshitadi kimdir o'yin kulgi qiladi qo'yingki nafs jonni orom olishligiga sabab bo'ladigan ishlarni nima qiladi turlisini qidirib izlanadi ammo alloh taolo aytyapti bu nafslar qalblar faqat allohni zikri bilan orom oladi mana hanzala roziyallohu anhu kelib aytyaptiki sizni oldingizda turganimizda bir boshqacha holatda bo'lamiz bir boshqacha holat bo'ladi ahllarimizni oldiga borganda boshqacha bo'lib qolamiz nabiy sallallohu alayhi vassallam aytdilarjonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki agar sizlar <Sessizlik> boshqa paytda ham mening oldimdagi holatingizda bo'la olsangiz edi malokalar sizlar bilan qo'l berib ko'rishgan va qanotlari bilan sizlarga salqin qilgan bo'lar edi dedilar ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vassallamni oldida turganida shunday bir iymoniy ruhoniy holat baland bo'ladiki agar shu holat bilan tashqarida olsanglar doim shunday bir nafs poklangan hol bo'ladiki farishtalar ko'zinglarga ko'rinadigan holat bo'ladi demak ilm majlisi mana shunday narsa Allohning kalomini tinglash payg'ambarning so'zini tinglash eshitish siz bilan biz mana shunday bir oliy manzilatga maqomga olib chiqadi jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki allohga qasamki agar meni huzurimda o'tirgan holatinglardagi holatda bo'l olsanglarda boshqa holatda malokalar sizlar bilan qo'l berib ko'rishgan bo'lardi va qanotlari bilan sizlarga soya qilgan bo'lar edi shuning uchun bizni mana shu bir iymoniy oliy bir holatga olib chiqadigan majlislarga borishimiz iymonimizni yuksaltiradigan narsalarni ko'proq eshitishlikka haris bo'lishimiz kerak aksincha bu narsadan uzoq bo'ladigan bo'lsak Allohdan bizni uzoq qoladigan narsalarga kirishadigan bo'lsak shu narsalarni eshitishlikda mudmin bo'ladigan bo'lsak mukkasdan ketadigan bo'lsak biz albatta tubanlashligimiz aniq aytdik insonning iymoniy holati yuksalgan sari u bilan tabiat o'rtasida uyg'unlik paydo bo'ladi mana sulaymon alayhissalom chumolini gapirgan gapini eshitdi Alloh taolo aytadi to ular chumolilar vodiysiga yetgan vaqtlarida bir chumoli dedi sulaymon alayhissalomning askari qo'shini chumolilar yashaydigan vodiyga qarab kelganida bu yerda insonlar bor jinlar bor parrandalar bor hasharotlar bor hayvonlar bor qo'yingki sulaymon alayhissalomning qo'shini ana shu vodiyda yashaydigan bitta chumoli aytyapti ey chumolilar uyalaringizga kiringlar yana sulaymon va uning lashkari o'zlari sezmagan hollarida sizlarni bosib yanchib ketmasin sulaymon alayhissalom uning so'zidan kulib tabassum qildi va dedi parvardigorim meni sen menga va ota onamga inom etgan ne'matingga shukr qilishga va o'zing rozi bo'ladigan yaxshi amallarni qilishga muvaffaq etgin va meni ham o'z fazla rahmating bilan solih bandalaring qatoriga kiritgin mana allohni payg'ambari eng oliy martabadagi odam hayvonni so'zini eshityapti tushunyapti nabiy sollallohu alayhi vasallam tuyani yig'layotganligini va shikoyat qilayotganini eshityaptilar insonni iymoniy holati yuksalgan sari tabiat bilan uni o'rtasida uyg'unlik paydo bo'ladi birov jim turgan mushukni tosh bilan urdi haligi mushuk doddi dedidi nandaroqqa borib to'xtab qarab turibdi tosh otganga ana shu qarab turishidan nima deayotganligini tushunasiz nima deyapti de? nima yurding meni yani. men senga nima qildim deydi insonni qalbi va nafsi yuksalgani sari u bilan tabiat orasida uyg'unlik paydo bo'ladi boshqalarni ichida kechayotgan narsalarni his qilib qoladi qalbingizdagi narsani his qiladigan bo'lib qoladi chunki bu olloh tomonidan berilgan yani unga karomat deyiladi karomat haq birodarlar Karamat nima g'ayri oddiy ishlar tabiat qonunlariga teskari bo'lgan ishlar insonni aqli lol qoladigan ishlar agar g'ayri oddiy ishlar payg'ambarlarga berilsa bu mo'jiza deyiladi o'zlarini payg'ambarligini isbotlashligi uchun berilgan dalil agar oddiy mo'minlarga beriladigan bo'lsa bu karomat deyiladi karomatni inkor qilmanglar birodarlar karomat bor narsa imom azan fi shunaqa deydi mo'jizalar anbiyolar uchun haqdir karomat avliyolar uchun haqdir bizni mana bu darslarimiz insonni ollohni valisi bo'lishlikka olib boradigan darslar biz alloh taolodan karomatni so'rayapmiz ana shu karomatga olib boradigan yo'lni o'rganyapmiz haqiqiy mo'min inson iymoni yuksalgan sari boshqalar ko'rmayotgan narsani ko'radigan bo'lib qoladi boshqalar tushunmayotgan narsani tushunadigan bo'lib qoladi boshqalar o'ylamayotgan narsani o'ylaydigan bo'lib qoladi boshqalar xohlamayotgan narsani xohlaydigan bo'lib qoladi boshqalar qo'rqayotgan narsadan qo'rqmay qoladi chunki u yuksaldi u bu sifat bu xususiyat Allohni tanigan odamda bo'ladi dunyoni nimaligini tushungan haqiqatini anglagan o'zini dunyodagi vazifasi nima ekanligini aniq bilgan odamda bo'ladi bu narsa chunki bunaqa insonni o'zini o'lcshov tushunchasi bor hammaga ergashib ketavermaydi nima uchun yashayotganini biladi aniq maqsadi bor qo'lida aniq dasturi bor hayotda qiladigan ishi aniq uni ertaman turadi duoni o'qiydi o'ng oyog'idan oyoq kiyimini kiyishni boshlaydi hojatxonaga chop oyog'i bilan kiradi taorat qilayotganda nima deyishi şey aniq qilib bo'lgandan keyin nima deyishi aniq osmonga qarab nima şey deyishi şey aniq ko'chaga chiqaytkanda nima deyishi aniq e minut minutigacha yozilgan bu mo'minda bo'ladi bu narsa demak inson yuksalgan sari iymon jihatidan yuksalgan sari tabiat bilan uni o'rtasida uyg'unlik paydo bo'ladi eshitiladigan narsalar ham uch turli bo'ladi eshitiladigan narsalar uch xil bo'ladi olloh yaxshi ko'rgan narsalar olloh yomon ko'rgan narsalar muboh narsalar olloh yaxshi ko'rgan narsalar tushunarli edi ilm ma'rifat ollohni zikri qur'on olloh yomon ko'rgan narsalar ana shu harom bo'lgan so'zlar harom bo'lgan bir ovozlar endi uchinchisi muboh bo'lgan narsalar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni oldida ham sahobalar birodarlar nah navo haqida ob havo haqida bo'roqdagi hosilni natijalari haqida gaplashishar edi nabiy sollollohu alayhi vasallam eshitib turaredilar gunoh emasmi masiyat emasmi mubohmi og'zingni yop gapir Gepli bunaqa gaplarda deyishga haqqimiz yo'q mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallamni oldida bir odamni oqtab qolishdi işte. bir ilmi bor nima ilmi bor deb rasululloh so'radilar bu odam nassob deyishdi işte. nassob kim arablarning nasl nasablarini yaxshi biladigan odam nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar bu ilm uni o'rganganga foyda bermaydi bilmaganga zarar bermaydi dedilar ya'ni foydasi ham zarari yo'q narsa muboh lekin insonni umri qimmat unaqa muboh narsalarni ham ko'p eshitishligi ma'qul bo'lmaydi odamlar bilan o'tirasan ko'chada bo'layotgan ishlarni gapirishadi voqelik haqida xabardor bo'lasan buni ham eshitish mumkin muboh narsalar ammo berilib ketmasligi kerak pay'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ham o'zlari ham eshitardilar savdogarlardan savdo haqida boshqa narsalar haqida keyin payg'ambarimiz ularga Alloh haqida da'vat qiladilar, dinni gapirardilar shuning uchun odamlarni eshitish ham da'vat uslublaridan bittasi eshitiladigan narsa Alloh yaxshi ko'radigan narsalar bor Alloh yomon ko'radigan narsalar bor va muboh bo'lgan narsalar bor Muboh narsalarni eshitishlik gapirishlik mumkin lekin bunda haddidan oshib ketmaslik kerak chunki insonni vaqti nima insonni vaqti qimmat umri qisqa odamlardan eshit suhbatlash hamma qator o'tir keyin senga navbat kelganda ollohni diniga hikmat bilan da'vat qil alloh subhanah va taolo sayidul xalq bo'lgan muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga aytyapti sta olloh taoloni rahmati bo'lib alloh taoloning rahmati tufayli siz ey muhammad alayhis solom sahobalarga muloyim bo'ldingiz. <Sessiz> faddon qalbi lam faddu min hawlik. Agar buni o'rniga siz qo'pol qattiq til va qattiq dil bo'lganingizda atrofingizdan tarqab ketishgan bo'lar edi biz odamlarni Allohning diniga da'vat qilishlik niyatimiz bo'ladigan bo'lsa mana shu muloyimlik degan yani sifat bizda bo'lishligi kerak qo'pollik dag'allik bilan da'vat qilinmaydi qo'pollik bilan da'vat qilinmaydi chunki nabiy sollallohu alayhi vasallam bunday qilmaganlar ma'sum bo'lgan zot muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga de? nima deyapti alloh taolo agar siz qo'pol bo'lsangiz odamlar atrofingizdan tarqab ketgan bo'lardi deydi iymoniy tinglash degan tushuncha bor iymoniy tinglash talab qilingan tinglash eshitish nima degani bu shunaqa bir suhbatlar shunaqa bir so'zlar gaplarki olloh taolo o'zini kitobida bunday so'zlarni bunday suhbatlarni maqtagan va mana shunday suhbatlarga buyurgan eshitganlarni maqtagan ana shunday majlisdan yuz o'girganlarni mazammat qilgan sa'ir. ular kofirlar jahannamga tushganlaridan keyin aytishadi agar bizlar tinglab payg'ambarni so'zini aql yurgizuvchi bo'lganimizda do'zax egalaridan bo'lmas dik demak eshitmagan xohlamagan eshitganimizda tinglaganimizda tafakkur qilganimizda do'zaxga tushmagan bo'lardik deyapti shuning uchun aytyapmiz eshitishlik tinglashlikni yolg'iz o'zi sizni najotga olib borishlikka kifoya qilib qolishi mumkin agar tinglab aql yurgizuvchi bo'lganimizda demak haqni tinglamaslik haqdan yuz o'girishlik jahannam yo'li bo'ladi olloh azg qur'oni birodarlar siz bilan biz uchun dasturul amal ollohni bu borlikka qo'ygan qonunlari bor buni misol bilan tushuntiramiz bir boshqa mamlakatga borib chet mamlakatga borib turib bir tijorit tashkilotini ochmoqchi bo'lsangiz nima qilasiz nima qilish kerak birinchi nimadan boshlaysiz shu biznesni Avala bar shu yurtni tijorat qonunlarini o'rganib chiqish e kerak o'sha qonunlarni bilsangiz u yerdagi tijoratingiz yaxshi yuradi xuddi shunga o'xshagandek alloh taoloni bu borliqqa qo'yib qo'ygan qonunlari bor shu qonunni o'rganasiz shu qonunga rioya qilasiz saodat topasiz agar boyagi savdogar biz aytayotgan savdogar o'zi bilganicha işte ishni boshlab yborsa katta pulni shu tijoratiga sarfladi imoratlar sotib oldi stanolari olib keldi yani endi millionlagan pulni sarflab turib yani endi de yurgizaman desa bitta qonunga to'g'ri kelmadi bu ishi bu mamlakatda bunaqa narsani tijorata mumkin emas ekan bo'ldi yutgizdi bo'ldi kuydi shuning uchun bu dunyoga keldik bu dunyoda saodat topib yutishligimiz uchun alloh taoloni qonunlarini o'rganishimiz kerak bo'ladiassalomu alaykum va rahmatullohi ta va barakatuh